To'lovlarni telefon orqali to'lash uchun birinchi navbatda MyUzCard ilovasini oching. Agar yangi ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, unda plastik kartangizni tizimga bog'lash kerak bo'ladi. Buning uchun karta qo'shish tugmasini bosing. Shundan so'ng birinchi qatorga plastik kartangizni raqamini kiritasiz. Ikkinchi qatorga plastik kartangizning amal qilish muddatini kiriting. Karta nomi qatoriga esa plastik kartangiz qaysi banka tegishli bo'lsa, shu nomni kiritishingiz mumkin bo'ladi. Shundan so'ng qo'shish tugmasini bosasiz. Telefoningizga maxsus tasdiqlash kodi yuboriladi. Ushbu kodni kiritganingizdan keyin plastik kartangiz tizimga ulanadi. Shundan so'ng to'lovlarni amalga oshirish mumkin bo'ladi. Buning uchun pastki qatordan to'lov menyusini tanlaysiz. U yerdan esa kreditlarni so'ndirish bo'limiga kirasiz. Ushbu bo'limdan ishonch kredit savdo belgisi ustiga bosasiz va oyna ochiladi. Ushbu oynaning birinchi qatorida tanlang menyusi orqali xaridni amalga oshirgan filialingizni tanlashingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi qatorga esa shartnoma raqamini kiritasiz. Parol qatoriga esa siz uchun maxsus parol yuboriladi. Aynan ushbu parolni kiritishingiz kerak bo'ladi. Hamda undan keyingi qatorga to'lov summangizni kiritasiz, to'lash tugmasini bosasiz. Shundan so'ng sizni shartnoma ma'lumotlaringiz ko'rinadi. Agar ushbu ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, tasdiqlash tugmasini bosasiz. Telefoningizga tasdiqlash kodi keladi. Ushbu tasdiqlash kodini kiritish orqali siz to'lovingizni tasdiqlaysiz va to'lov muvaffaqiyatli amalga oshadi. To'lovingizni muvaffaqiyatli amalga oshganini tekshirish uchun hisobot bo'limiga kirib, ko'rib olsangiz bo'ladi.